taqsim son narsalarning miqdorini taqsimlab ko'rsatadigan sonlarga taqsim son deyiladi u tadan qo'shimchasi orqali yuzaga keladi masalan ikkitadan uchtadan to'rttadan bo'ladigan bo'lsa demak taqsimlash ma'nosini bildiradi bobo har bildir bir farzandiga uchtadan olma berdi yoki kampir har bir nevarasiga bittadan kulcha berdi demak taqsimlash ma'nosini bildiradi tadan qo'shimchasi orqali yuzaga keladi bir asosiga tadan qo'shimchasini qo'shganimizda bittadan tovush almashinish hodisasini kuzatamiz taqsim sonda ham tovush almashinish hodisasi kuzatiladi to'rt yuz yigirma oltinchi mashqqa e'tiboringizni tortmoqchiman men, men ikkoviga bu jamlovchi son tovush hodisasi bor bittadan bo'ladigan bo'lsa asosi bir tovush almashinish hodisasi bor demak bu yerda ikkita son ishtirok etyapti ikkalasida ham fonetik hodisa kuzatilyapti ikkalasi ham fonetik yozuv qoidasiga muvofiq yozilyapti demak bittasida jamlovchi sonda tovuish hodisasi bor utaqsim sonda tovush almashinish hodisasi bor demak taqsim sonda ham fonetik hodisani kuzatishimiz mumkin ya'ni fonetik yozuv qoidasi asosia yozilish holatini kuzatishimiz mumkin shu mashqni to'liq bajarib chiqamiz qurolsiz navkars mulla fazliddin ahmad tambalda yuz ikki yuztadan demak ayrimlarda yuzta ayrimlarda ikki yuztadadan o'sha yani, qurol yigitlari bor demak taqsim son har birining oldiga bir siqimdan taqsim son ikkitadan taqsim son bir choynakdan taqsim son e'tibor beradigan bo'lsangiz bir sanoq son siqim hisob so'z dan qo'shimcha agar hisob so'zlardan keyin dan qo'shimchasi kelsa ham taqsim son yuzaga keladi mana bu yerda ham xuddi shunaqa yuzaga kelyapti mana sanoq son choynak bu hisob so'z demak hisob so'z undan keyin dan qo'shimchasi qo'shilsa demak taqsim son yuzaga keladi bir choynakdan choy qo'ydim pakana bu tuxum olib hammamizga ikkitadan demak tadan qo'shimchasi qo'shilyapti mana taqsim son yuzaga kelyapti bitta ikkitadan bo'ladigan bo'lsa bu taqsim son demak tadan qo'shimchasi orqali yuzaga keladi assn bundan tashqari hisob so'zlardan keyin dan qo'shimchasini keltirish orqali ham taqsim son yuzaga kelar ekan taqsimlash ma'nosini anglatadi ho'p kasr sonlar butun miqdorning qismini ifodalovchi sonlar kasr son hisoblanadi butun miqdorni bildiruvchi qism ko'pincha chiqish kelishigida keladi demak o'ndan bir bo'ladigan bo'lsa mana butun miqdor uchdan ikki bo'ladigan bo'lsa butun miqdor kelishiga yordamida yuzaga kelishi mumkin o'ndan bir uchdan ikki kabi demak bundan tashqari ikkidan bir to'rtdan bir sakkizdan bir tarzda shuningdek mana bu yarim chorak nimchorak tarzda ham ishlatiladi esimizdan chiqmasin yarim faqat son so'z turkumi hisoblanadi yarim kechasi yo'lga tushdi bo'ladigan bo'lsa yarim kechani birgalikda ravsh qilib olmasligingiz kerak yarim har doim son hisoblanadi yarim degani bu nol butun o'nda besh degani agar nol butun o'nda besh bo'ladigan bo'lsa doim son deb olasiz adashmasdan shuning snonim bo'lgan yarimni ham doim son deb olishingiz kerak demak bir kechaning yarmi yarim kechasi bo'ladigan bo'lsa demak son ishtirok işte, etyapti kechasi ravish yarim kechasi yo'lga tushdi yarim son kechasi ravish demak yoki chorak chorrak so'zi bu to'rtdan bir chorak ma'nosini bildiradi bunisi esa nimchorak hurmatli tinglovchilar chorak va nimchorak so'zlari ham son so'z turkumi hisoblanadi e'tibor beramiz yarim chorak nimchorak son so'z turkumi deb olamiz buni biz o'sha balki so'z holatida yozilganligi sababdir ba'zida son sifatida olmasdan o'tib ketishimiz mumkin e'tiborliroq bo'lamiz demak har doim bular son va son deb olaveramiz yarim chorak nimchorak so'zlari har doim son so'z turkumi hisoblanadi va har doim kasr sonni ifodalaydi chunki chorak degani to'rtdan bir degan ma'noni bildiradi agar to'rtdan bir gbalata yozilsa albatta son deb olamiz chorakni ham xuddi shunaqa tushunishimiz kerak yoki nim chorak bo'ladigan bo'lsa sakkizdan bir bo'ladigan bo'lsa adashmasdan kasr son deb olamiz xuddi shuning ma'nodoshi bo'lgan nim chorakni ham har doim kasr son deb olishimiz kerak yarim chorak nim chorak so'zlari son so'z turkumi hisoblanadi va doim kasr son hisoblanadi demak doim kasr son deb olasiz masalan yarim soatcha chagga e'tibor bermaysiz bu yerda chunki yarim butun qismini ifodalayapti doim kasr son ustunlik qiladi demak kasr son degan hukmni qo'yasiz o'zbekiston respublikasi maydoni qariyb beshdan to'rt qismi tekislik demak beshdan to'rt bo'ladigan bo'lsa kasr son hop yo'lning kengligi o'n butun besh o'n yarim metrni tashkil qiladi bo'ladigan bo'lsa bu, bu ham kasr son hisoblanadi rejaning uchdan ikki qismi demak uchdan ikki bo'ladigan bo'lsa bu, bu ham kasr son hisoblanadi demak navro'z juda qadimiy bayramlardan ya'ni salkam kam uch ming yillik tarixga ega son qatnashgan gaplarni topib sonning ma'nosiga ko'ra turini aniqlashtirib chiqamiz birgalikda uch ming yillik demak uch ming yillik sanoq son e'tibor beramiz sonning ma'noga ko'ra turini ajratayotganda qaysidir undan oldin kelgan so'zlarga e'tibor bermaymiz salkam yoki picha ya, yoki yana qanaqadir so'zlarga e'tibor berilmaydi demak faqatgina sonning o'ziga qarab hukm chiqarasiz uch ming demak sanoq son salkam uch ming bo'ladigan bo'lsa yana salkamga qarab buni chama son degan huki hukmni bermasligimiz kerak ho'p keyingisi demak ikki yuz qadam yurar ikki yuz bo'ladigan bo'lsa sanoq son yana uchinchi bu tartib son hozir ko'ramiz tartib sonni ke yarim kechasi yarim demak kasr son ularning to'rtdan uch qismi demak kasr son birinchi tartib son to'rtdan bir kasr son ikkinchi tartib son beshdan bir kasr son demak xuddi de shunday qilib sonning ma'nosiga ko'ra turinni aniqlashtirib berasiz hop demak yana e'tiboringizni bitta narsaga tortmoqchiman mashqlarni bajarayotganda o'sha qaysidir son qo'llangan bo'lsa unga qo'shimchani tiklamaysiz ya'ni sonning turini hosil qiluvchi qo'shimchalar belgisiz xuddi masalan kelishik shakllar belgisiz qo'llanishi mumkin masalan maktab bog'i bo'ladigan bo'lsa bu bo aslida maktabning bog'i xuddi shunaqa qilib qaysidir qo'shimchani tiklamaysiz e'tibor bering sonlarda qo'shimcha tushib qolmaydi masalan ikki bola bo'ladigan bo'lsa ikkita bola deb siz uni o'sha ta qo'shimchasini qo'shib dona son qilmang yoki ikkinchi bola deb tartib son qilmaymiz demak sonlarda qo'shimchalar tushib qolmaydi qo'shimcha bo'lmasa ikkilanmasdan sanoq son deb olaverasiz yana e'tiborizni tortmoqchiman ikki bola bo'ladigan bo'lsa ikkita bola yoki ikkinchi bola emas demak ikkini o'ziga qarab sanoq son degan hukm beriladi sonlarda qo'shimchalar tushib qolmagan bo'ladi va tiklanmaydi ho'p e'tiboringizni quyidagi ma'lumotlarga tortmoqchiman birinchi sonning ma'nosiga ko'ra turini hosil qiluvchi qo'shimchalar ta tacha avlon, ala va hokazo kabi qo'shimchalar vazifasiga ko'ra demak e'tibor berasiz vazifasiga ko'ra qo'shimcha so'z yasovchi lug'ayiv shakl yasovchiga bo'linar edi vazifasiga ko'ra lug'aiy shakl yasovchi qo'shimcha hisoblanadi sonlarda faqatgina lug'aiv shakl yasovchi qo'shimchalar kuzatiladi e'tiborliroq bo'lasiz sonlarda so'z yasovchi qo'shimcha yo'q son yasalmaydi birinchidan ikkinchidan sonlarda sintak shakl yasovchi qo'shimchalar yo'q sonlarda faqat qo'shimchaning bitta turi kuzatiladi lug'ayib shakl yasovchi qo'shimchalar demak sonning ma'no turini hosil qiluvchi qo'shimchalar vazifasiga ko'ra lug'aiy shakl yasovchi qo'shimcha hisoblanadi ikkinchi muhim ma'lumotga e'tibor tortmoqchiman son otga bog'lansa aniqlovchi vazifasini bajaradi demak ikki do'st keldi ikki buyerda aniqlovchi chunki do'st bu ot so'z turkimi son otga bog'lansa aniqlovchi vazifasini bajaradi ikkita kitob oldim desangiz ikkita aniqlovchi vazifasini bajaradi agar fe'lga bog'lansa hol bo'ladi yetti o'lchab bir kes bo'ladigan bo'lsa o'lchab e'tibor beryapsiz bu yerda o'sha fe'lga bog'lanyapti demak fe'lga bog'langanda de, hol vazifasini bajaradi gapning oxirida kelganda kesim bo'ladi ikki o'n besh bir o'ttiz bo'ladigan bo'lsa o'ttiz gapning kesim vazifasini bajaryapti endi agar son otlashsa siz bilan sifat otlashishini ko'rdik sonlar ham otlashishi mumkin agar son tarkibida otga xos egalik kelishib ko'plik bironta qo'shimchani ko'rib qolsa ikkilanmasdan otlash deb olaveramiz hukmni takrorlayman demak son tarkibida egalikmi kelishikmi ko'plikmi otning shakllari ishtirok etayotgan bo'lsa ikkilanmasdan otlash deb olaverasiz chunki o'sha u otga xos shakl songa qo'shilyaptimi shu yerda ot tushib qolgan bo'ladi masalan ikkovimiz bo'ladigan bo'lsa demak ikkov va emis otga xos shakl qo'shilyapti ikkilanmasdan otlash deb olavering yoki ikkinchi ikkinchi birinchiga javob bering bo'ladigan bo'lsa bu yerda ham o'sha kim so'rog'iga javob bo'lyapti son otlashyapti demak son bemalol otlashadi otlashganda de ot qanday sintaktik vazifani bajarsa son ham xuddi shunday sintaktik vazifani bajaradi yarim so'z doim kasr son hisoblanadi o'sha sonlarning sintaktik vazifasini aniqlang deb testga beradigan bo'lsa aniqlovchi ega va kesim degan variantni to'g'ri javob sifatida olishimiz kerak sonning sintaktik vazifasi so'ralsa agar otlashgan sonlarning sintaktik vazifasi so'ralsa aniqlovchi va ega deb olamiz o'nning aniqlovchi yarmi ega demak yarimga egalik qo'shimchasi qo'shilyapti bu yerda tov hodiasi bor fonetika yozuv qoidasiga muvofiq yozilgan demak son otlashsa ega ham bo'lishi mumkin ekan aniqlovchi bo'lishi ham mumkin to'ldiruvchi bo'lishi ham mumkin masalan İkiga, ikkini hushsak, ikkiga son, ikkini qo'shsak ikkiga otlashgan son to'ldiruvchi bo'lyapti ikkini otlashgan son demak o'sha vositalava vositasi to'ldiruvchi otlashdi to'ldiruvchi vazifasini bajardi otlashgan son demak son otlashsa otning sintatik vazifasini bajaradi bu yerda aniqlovchi va ega vazifasini bajaryapti otlashmagan son esa kesim vazifasini bajaryapti yarim bu yerda ega vazifasini bajargan o'zbek tilida faol qo'llaniladigan yigirma uchta sodda son bor

bir son turli so'z turkumiga aylanadi turli so'z turkumi hisoblanadi unda son deb olmasligimiz kerak masalan mana shuni o'zi agar shu beshinchi ma'lumotdagi absd test holatda tushib qaysi birida son qo'llangan deb beradigan bo'lsa birontasida son yo'q e'tibor berasiz birontasida son qo'llanmagan demak darsga bir ahmad keldi bu yerda bir ayruv chegaralar yuklamasi hisoblanadi buni qanday bilsak bo'ladi buni biz faqat so'zi bilan almashtirib bilsak bo'ladi demak faqat so'zi berayotgan ma'noni ifodalasa demak unda yuklama bo'ladi darsga bir ahmad kelmadi darsga faqat ahmad kelmadi darsga bir odilbek yaxshi javob berdi darsga faqat odilbek yaxshi javob berdi demak o'sha bir so'zi faqat bilan almashganda yuklama bo'ladi bir so'zi kishi narsa nima so'zlariga qo'shilib kelganda gumon olmash hisoblanadi bir nima dedi ya'ni nimadir dedi ma'nosida bir kishi keldi kimdir keldi bir narsa oldi nimadir oldi demak o'sha bir so'zi kishi narsa nima so'zlariga qo'shilganda gumon olmosh bo'lib keladi gumon ma'nosini ifodalaydi bir kishi chaqiryapti bo'ladigan bo'lsa gumon ma'nosini ifodalaydi demak bunda birni son deb olmaymiz birgalikda narsa birgalikda gumon olmosh hisoblanadi bir bir qarab chiqdi hammaga bir bir qarab chiqdi bo'ladigan bo'lsa bu yerda ham son yo'q ravish holat ravishi deb qaraladi demak bir bir yurib kelardi qay holda kelardi bir bir yurib kelardi demak bunda ham o'sha ravish hisoblanadi taorlanganda son deb olmaymiz bunda ravishni yuzaga keltiryapti bir kuladi bir yig'laydi agar o'sha ikkita o'rinda takror kelganda son hisoblanmaydi buni ayru bog'lovchi hisoblanadi masalan bir qoida yodlaymiz bir test ishlaymiz bo'ladigan bo'lsa ayru bog'lovchi hisoblanadi demak ikki o'rinda kelganda ayro bog'lovchi hisoblanadi bir ikki uch o'sha bir sanoq ma'nosini ifodalaganda demak u son hisoblanishi mumkin demak bu sondan tashqari demak yuklama bo'lishi mumkin olmosh bo'lishi mumkin ravish bo'lishi mumkin bog'lovchi vazifasini bajarishi mumkin ba'zi holatda sifat ma'nosida ham keladi qonun oldida hamma bir bo'ladigan bo'lsa qonun oldida hamma teng degan ma'noda sifat ma'nosida ham kelishi mumkin keyingi ma'lumotga e'tibor tortmoqchiman dona sonda tovush almashinish hodisasi kuzatiladi buni dona son ko'rdik demak yana mustahkamlab ketamiz berilgan ma'lumotlarni bitta bo'ladigan bo'lsa tovush almashinish hodisasi kuzatilyapti yettinchi ma'lumot sonlarga lar ko'plik qo'shimchasi qo'shilsa chama ma'nosini anglatadi demak sonlarga ko'plik qo'shimchasi qo'shilganda chama son deb olasiz sanoq son emas chama son deb olasiz masalan o'n yigirma o'ttiz bo'ladigan bo'lsa sanoq son agar boringki o'nlarda bo'ladigan bo'lsa buyerda soat o'nlarda keling bo'ladigan bo'lsa chama aniq miqdorni ifodalamaydi yoki soat o'n birlarda telefon qiling bo'ladigan bo'lsa chama ma'nosini ifodalaydi chama son deb olasiz demak chama sonning yuzaga kelish yo'llaridan bittasi o'sha sanoq songa lar ko'plik qo'shimchasi qo'shilganda ham chama son yuzaga keladi demak yana qoidada ko'rdik ikki son juftlashsa chama son yuzaga keladi ikki uch kishi keldi aniq miqdor emas besh olti qadam narida turibdi aniq miqdor emas ikkita son juftlashdimi chama son yuzaga keladi ho'p keyingisi to'qqizinchi muhim ma'lumotga qaraymiz sanoq sonlardan keyin hisob so'z cha qo'shimchasi kelsa demak cha qo'shimchasi qo'shilsa chama son yuzaga keladi masalan o'n tubcha ko'chat o'n sanoq son tub hisob so'z ko'rib turibsiz cha demak o'sha chama sonni yuzaga keltiruvchi shakl bunda chama son yuzaga keladi o'n tubcha 5 kuncha ilgari yoki 10 qopcha bug'doy va hkazo demak hisob so'zlardan keyin cha qo'shimchasi qo'shilsa qaytaraman hisob so'zlardan keyin cha qo'shimchasi qo'shilsa chamason yuzaga keladi demak chamason bir qaytarib olamiz to'rt xil yo'l bilan yuzaga kelar ekan birinchisi maxsus qo'shimchalari tacha lab larcha qo'shimchalarini qo'shish orqali yuzaga keladi ikkinchisi songa lar qo'shimchasini qo'shish orqali yuzaga keladi uchinchisi ikkita son juftlash orqali yuzaga keladi to'rtinchisi hisob so'zlariga cha qo'shimchasini qo'shish orqali yuzaga keladi keyingi muhim ma'lumotga e'tibor tortmoqchiman jamlovchi sonning ov ala qo'shimchalari ikkidan o'ngacha bo'lgan sonlargagina qo'shiladi demak j chegaralangan buni qoidada ham ko'rdik ikkidan o'ngacha bo'lgan sonlargagina qo'shiladi uni bilan tugagan sonlarga qo'shilgan tovuc kuzatlar edi, qoida ko'rdik jamlovchi son faol otlashadi ikkalamizni chaqirda bo'ladigan bo'lsa shu otlash to'ldiruvchi vazifasini bajaryapti juda faol otlashadi lekin e'tibor berasiz ala qo'shimchasini olgan jamlovchi son otlashmasdan ishlatilishi mumkin ovlon yoki ov qo'shimchasi asosan otlashgan holatda ishlatiladi ala qo'shimchasi otlashmasdan ishlatilishi mumkin masalan uchala chiqdi ariq bo'yiga uchchala qiz bo'ladigan bo'lsa yoki ikkala kitobni tugatdim bo'ladigan bo'lsa ikkala kitob bo'i otlashmasdan ishlatilyapti agar uchalasi bo'ladigan bo'lsa otlashadi uchalasi chiqdi ariq bo'yiga bo'lsa lekin uchala qiz bo'lib demak otlashmagan holatda ham ishlatilishi mumkin ala qo'shimchasi demak jamlovchi sonning qaysi shakli otlashmasdan ishlatilishi mumkin desa ala qo'shimchasi deb ayta olishingiz kerak keyingisi demak uni bilan tugagan sanoq sonlarga qo'shilgan tortish hodisasi kuzatiladi dedik oltov yettiov ikkov kabi demak tovuch hodisasi kuzatiladi sanoq sonlarga taqsim son yuzaga kelish yo'llari berilyapti o'n to'rtinchisida sanoq sonlardan keyin hisob so'z kelib undan keyin dan qo'shimchasi kelsa taqsim ma'nosini ifodalaydi va taqsim son yuzaga keladi formulalarga e'tibor berasiz sanoq sondan keyin hisob so'z kelib hisob so'zdan keyin dan qo'shimchasi kelsa agar dan qo'shimchasi bo'lmasa mana bu sanoq son deb olinaveradi o'zi sanoq son deb olinadi agar hisob so'zdan keyin dan qo'shimchasi bo'lsa taqsimlash ma'nosini ifodalaydi va taqsim son deb olinadi masalan ikki choynakdan choy yoki o'n tubdan ko'chat tarqatdi o'n tub bu hisob so'z ko'rib turibsiz dan qo'shimchasi qo'shilyapti demak o'n tubdan ko'chat tarqatdi bo'ladigan bo'lsa bu, bu taqsim son hisoblanadi taqsim sonda ham tovush almashinish hodisasi kuzatiladi bittadan olma berdi bo'ladigan bo'lsa tovush almashinish hodisasi bor butun miqdorning qismini ifodalovchi sonlar kasr sonlar hisoblanadi o'ndan bir yoki yarim chorak nim chorak ya'ni e'tibor tortamiz yarim demak chama son chorak chama son chorak chama son so'z bilan yozilgan bo'lsada demak albatta son deb olishingiz kerak chunki nol butun o'nda besh yoki o'sha to'rtdan bir yoki ikkidan bir degan ma'nolarni anglatadi to'rtdan bir yoki uz sakkizdan bir degan ma'nolarni anglatadi sakkizdan bir qanday son deb oladigan bo'lsangiz nimchorakni ham xuddi shunaqa deb olishimiz kerak demak bular son so'z turkumi hisoblanadi davom etamiz keyingi mavzu hisob so'zlar berilgan birikmalarda sanoq son bilan ot o'rtasida qo'llaniladigan so'zlarning qanday vazifa bajarayotganligini aniqlang demak e'tibor berasiz sanoq son bilan ot o'rtasida qo'llanayotgan so'zlar bular hovuch qop xalta etak chelak savat, xo'p, chelak litr gram, metr mana bu so'zlar hisob so'zlar nomi ostida yuritiladi demak bir hovuch suv hovuch bu hisob so'z 2 qop un qop bu hisob so'z bir xalta turshak xalta bu hisob so'z o'sha belgilab chiqqanlarimizni barchasi demak uch etak paxta etak hisob so'z o'n chelak suv chelak hisob so'z bir savat non savat hisob so'z besh chelak olma chelak hisob so'z bularning barchasi hisob so'z hisoblanadi o'zi hisob so'zlar qaysi turkumga mansub e'tibor berasiz hisob so'zlar ot so'z turkumiga mansub va ko'pchiligi ot ma'nosida ham qo'llana oladi xuddiki ko'makchi fe'llarga yaqinlashtiradigan bo'lsak yetakchi fe'lga qo'shilganda ko'makchi fe'l agar o'zi boshqa so'z turkumlari bilan kelganda mustaqil fe'l hisoblanardi bular ham xuddi shunaqa yakka holatda sonlardan holi holatda sonlarsiz ishtirok etsa ot so'z turkumi hisoblanadi son bilan birga kelganda hisob so'z hisoblanadi masalan qop so'zini olib ko'radigan bo'lsak agar qoplarni yig'ishtir bo'ladigan bo'lsa qop yerda ot so'z turkumi sifatida ishlatilyapdi narsa ma'nosida ishlatilyapti yoki narsalik ma'nosida ishlatilyapti yoki savat savatlarni taxla bo'ladigan bo'lsa bu yerda ot ma'nosida ishlatilyapti chelakni olib kel bo'ladigan bo'lsa ot ma'nosida ishlatilyapti etakni qoqib tashlab bo'ladigan bo'lsa ot ma'nosida ishlatilyapti yoki boringki xaltalarni olib kel bo'ladigan bo'lsa ot ma'nosida ishlatilyapti demak juda yam oddiy judayam oddiy qachon ot od bo'ladi qachon son bo'ladi agar sanoq son bilan birga kelib ma'lum bir miqdorni ifodalasa bunda hisob so'z bo'ladi sonlarsiz ishlatiladigan bo'lsa demak bunda ot so'z turkumi hisoblanadi masalan yashik ikki yashik olma ikkidan keyin kelyapti demak bu yerda hisob so'z yashik so'zi yashiklarni olib kel bu yerda demak ot so'z turkumi sifatida qo'llanilyapti masalan choynak choynakni yuv bu yerda ot ma'nosida ishlatilyapti ikki choynak choy bo'ladigan bo'lsa hisob so'z hisoblanadi masalan piyola piyolalarni keltir ot ikki piyola suv hisob so'z masalan sumka sumkani olib kel ot ikki sumka kitob hisob so'z va hokazo demak son bilan birga qo'llanganda hisob so'z hisoblanadi nima sababdan hisob so'zlar ma'nosi ostida o'rganyapmiz sababi o'zidan oldingi son bilan birgalikda miqdor ifodalaydi asli bildirish xususiyati sonlarga xos lekin o'sha son bilan birgalikda miqdorni ifodalaydi masalan bir hovuc suv bo'ladigan bo'lsa qancha suv so'rog'iga o'sha ikki son bilan birgalikda bitta so'roqqa javob bo'ladi gap bo'laklariga ajratganimizda ham ikkalasi bitta gap bo'lagi vazifasini bajaradi demak o'sha son bilan birgalikda bitta gap bo'lagi vazifasini bajaradi son bilan birgalikda bitta so'roqqa javob bo'ladi son bilan birgalikda miqdor anglatadi ana shu uchta xususiyatiga ko'ra buni biz son mavzusida hisob so'zlar nomi ostida o'rganyapmiz demak son bilan birgalikda bitta so'roqqa javob bo'lganligi sababli son bilan birgalikda bitta gap bo'lagi vazifasini bajarganligi va eng muhimi son bilan birgalikda miqdor bildirganligi sababli suvning miqdorini bir bildirayotgan bir suv emas bir hovuch suv yoki ikki un emas ikki qop un demak qancha un demak shu yerda unning miqdorini ikki qop birgalikda bildiryapti turshakning miqdorini bir turshak emas bir xalta turshak xalta bir xalta birgalikda turshakning miqdorini bildiryapti shu sababli demak biz son mavzusida hisob so'zlar nomi ostida o'rganamiz so'z birikmasiga ajratayotganda lekin un masalan ikki qop bo'ladigan bo'lsa ikki qop bitta so'z birikmasi ikki qop un yana bitta so'z birikmasi demak so'z birikmasida alohida alohida so'z sifatida qaraladi boshqa holatlarda demak bitta so'roq bitta gap bo'lagi sifatida olinadi ho'p mayli so'z birikmasini sintaktikda gaplashamiz demak ana shunday so'zlarga hisob so'zlar deyiladi e'tibor beramiz hisob so'zlar sanoq son va sanaladigan narsalarni ifodalovchi so'z o'rtasida qo'llanilib bu narsalarning o'lchovini bildiradigan so'zlar hisob so'zlar sanaladi demak sanoq son va sanadagi narsa o'rtasida keladi agar hisob so'zlar sonning ma'nosiga ko'ra qaysi turlari birikib keladi desak faqat sanoq son deb javob berishimiz kerak faqat sanoq sondan keyin keladi va demak sanoq son va sanaldagin narsa o'rtasida kelib miqdor bildirishga xizmat qiladi lekin o'sha sanoq son hisob so'zlardan keyin ayrim shakllar qo'shilib sonning boshqa qaysidir turlariga xizmat qilishi mumkin demak oltita hisob so'zni ko'rdik siz bilan dona son yuzaga keltirishi mumkin dona litr gram bosh tub kabilar dona son yuzaga keltirishi mumkin agar shulardan keyin cha qo'shimchasi qo'shilsa chama son dan qo'shimchasi qo'shilsa taqsim son yuzaga kelishi mumkin demak e'tibor berasiz dona sonni taqsim sonni va chama sonni yuzaga keltirishda ishtirok etadi lekin qaysi turi bilan birikadi desa faqat sanoq son bilan birikadi faqat sanoq son bilan birikib sonning qaysidir turlarini yuzaga keltirish mumkin ho'p demak so'zlarni topib chiqasiz mashqlardan masalan to'rt yuz o'ttiz uchinchi mashqni birgalikda ko'ramiz ikki hafta hafta bu yerda hisob so'z demak ikki sanoq son nokman serhosilman har dona mevam ikki yuz ikki yuz ellik gramm birgalikda demak dona son gram bu hisob so'z shu aftada ikki hovuch hovuch hisobso'z ikki sanoq son ho'p keyingisi bir bog' bedaning miqdorini bir bog' birgalikda bildiradi bog' hisob so'z bir esa sanoq son umrxona bir qo'li bir sanoq son qo'limda bir metr bu yerda metr hisob so'z bir sanoq son uch to'rt daqiqa daqiqa hisob so'z uch to'rt demak bu yerda de chama son juftlashyapti şey juft son bilamiz demak chamani yuzaga keltirardi daqiqa demak bu de yerda hisob so'z hisoblanadi mana bu yerda de, nimaga e, chama songa olinmayapti chunki nokman ser hosilman har dona meva ikki yuz ikki yuz ellik grammga boradi gramm bor bu yerda shu sababli biz buni dona son dedik keyingi mavzu tartib son demak tartib sonlar narsalarning ketma ketlik tartibini bildiradigan sonlar tartib sonlar deyiladi va u necha nechinchi qo'shimchasi yordamida yazaladi tartibni bildiradi masalan ikkinchi uy bo'ladigan bo'lsa aynan ikkinchi tartibdagi uy yoki beshinchi kitob bo'ladigan bo'lsa aynan beshinchi o'rinda turgan kitobni olib kelasiz aynan tartib ma'nosini bildiradi tartib sonlar arab raqami bilan yozilganda necha nechinchi qo'shimchasi o'rnida demak chiziqcha qo'yiladi e, masalan to'qqizinchi sinf o'ttizinchi dekabr bo'ladigan bo'lsa nechinchi o'rinda chiziqcha qo'yiladi tartib sonlar rim raqamlari bilan ifodalanganda chiziqcha qo'yilmaydi tartib sonlar nechinchi qo'shimchasi orqali yuzaga keladi e'tibor berasiz agar o'sha tartib sondan so'ng dan qo'shimchasi qo'shilsa gapda kirish so'z vazifasini bajarish mumkin birinchidan e'tibor berish kerak ikkinchidan qoidalarni yodlash kerak uchinchidan shu mavzuga oid testlarni ishlab chiqish kerak bo'ladigan bo'lsa demak kirish so'z yuzaga kelishi mumkin tartib sondan keyin dan qo'shimchasi qo'shilsa tartib son judayam oson demak nechinchi qo'shimchasi orqali yuzaga keladi ho'p sonlarni mashqlarni bajarib chiqasiz ko'nikma hosil bo'lishi uchun ikromjon uni har kuni maktabdan o'zi olib kelar ikkinchi demak tartib son beshinchi tartib son oltinchi tartib son bitta dona son to'rtta dona son tub bor cho'ponlar har kuni tunda bittadan qo'y qo'y bittadan bo'ladigan bo'lsa demak tadam qo'shimchasi qo'shilyapti taqsim son xuddi shunday qilib bironta sonni qoldirmasdan sonning ma'nosiga ko'ra turini topib chiqasiz bir ikki chama son hop uch to'rt chama son juftlashyapti uch to'rt chama son ikki soat sanoq son uch soat sanoq son ho'p olti sanoq son ikki ming besh yuz tub tub bor dona son hop demak ellik gektar ellik sanoq son xuddi shunaqa qilib sonning ma'nosiga ko'ra turini aniqlashtirib chiqasiz sog' bo'ling salomat bo'ling